Qattiq qattiq tort. Uyaltirma. Yana poyandozni talashib yurmang. Qudali odam. Ha, unaqa yoshdan o'tgansiz. Nima yoshdan o'taman? Ber, menga ham ber, menga ham ozginasini ber. Ozgina ber, men kuyovni otasiman, men otasi bo'laman, pensioner odam, uni ayni material yo'q dedim, chitmi bu nima? Videoga olyapsizmi meni? Oladda. Xotin, men sharmanda qilib bo'ldim. Lekin pul choshtaga kirib san sharmanda qilma, xo'p? Nima deyapsiz? Men sizmanmi? Men unaqa yoshdan o'tganman. Nurmamat jon uchun. Tuf tuf tuf, uzukka ko'z qo'ygandek bolalarim, aynaning. Ona, siz menga Nazira opani qizini olib beraman degandingiz. Buni daji ko'rmaganman-u. Endi bolam, bu ham bir kinder syurprizdek gap. Paranjini ochasan, ichidan nima chiqsa chiqdi, o'sha saniki. Hay, ZAGSga ketamiz. ZAGSga. Yuring. Ota qiz uzatib yig'layapti. Videochi qani? Videoga olmaydimi shuni? To'yni boshini mana shu guldan boshlaymiz, shogird. E bu ketdik, ketdik, ZAGSga shoshamiz. Aka, men keldim. Siz mashinangizni olib ketasizmi? Ya, ya, men kelinni olib ketaman. Ket, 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 ket. Ha, siz mashinangizda ketsam kerak, aka. Men kelin dugonalarini olib ketaman. E, aka. Ha, doda, sizda ketamanmi? Yo'qmi, onaxonlar, Yo'q, duosini doda, olib doda, ketaman. qilmang, doda. Qoling hali. Yana videochi ko'chada qolib ketdi.